chini. Takshada turardi bir katta chini, ehtiyotlab ishlatardik hammamiz uni. Bir kun bexosdan qo'limdan tushdi, rangim o'zgarib xayolim uchdi. Ikkiga bo'lindi bir pasda chini, berkitib qo'ydim tez orada uni. So'rab har birimizdan istadi onam, yuragim siqildi, qorong'i bo'ldi olam. Ichimda o'yladim ko'pki boshqachini, buvimdan qolgan esdalik, ehtiyotlardik uni. Aytgani qo'rqardim, yetmasdi bardosh, qanday qilsam butun bo'lar, o'ylardim xolos. Ko'chadan eshitildi bir qanday ovoz, qadoqchi ekan, ko'nglim bo'ldi soz. Chinnini olib chiqib qildim iltimos, butun chinniga aylandi birdan. Toshchaga qo'ydimu chiqdim uyimdan. Xudoga shukur dedim ichimda, qo'l oyog'im bo'shashib qolmadi kuchimda. Ko'z oldimda turardi onajonim siymosi, qadoqchinini ko'rsa qanday bo'larkan yuzi. Onamni tushdi ko'zi, qadoq chinini oldi, yuz ko'ziga surib sekingina yig'lab oldi. O'ylab ko'rib azizligim bilibman, onamni o'z onasidan ayribman. Qadoqchinni bo'lsa ham turar tokchada, ehtiyot qilardik hammamiz o'rtada.